Sizni har kuni tumanimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim yangilik va o'zgarishlar bilan tanishtirib borish kasbiy faoliyatimizning asosiy mezonidir. Assalomu alaykum, efirda yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Mehribon Nuraddinova. Mamlakatimiz fuqarolarining tinch va osuda hayotini ta'minlash, ayniqsa ularni is gazi va yong'in kelib chiqishining oldini olish holatlari yuzasidan ayniqlarda Ellikqal'a tumani yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan joylarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Butun respublikamiz, shu jumladan Ellikqal'a tumani hududida kuz-qish isitish mavsumida yong'inlarning oldini olish va yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan tadbirlarning amalga oshirilishini kuchaytirish maqsadida hududda yong'in xavfsizligi kunlari doirasida amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Aytish joizki, bu kabi amaliy tadbirlar tumanimizda aholining is gazidan zaharlanishining oldini olish barobarida aholi o'rtasida yong'in kelib chiqish xatolarining oldini olishga doir bir qator tushunchalarga ega bo'lishlariga xizmat qilmoqda. Hozirda yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tushuntirish ishlarini ta'lim maskanlarida o'quvchi yoshlarga ham keng tartibda olib bormoqda. Ko'p yong'inlarimiz yosh bolalarni gugurt o'ynash natijasida kelib chiqdi. Mazkur tadbirlarning muhim ahamiyat kasb etishini inobatga olgan holda yong'in xavfsizligi xodimlari tumandagi aholi turar joylarda yong'inlarning sodir etilishiga yo'l qo'yilmaslik choralarini ko'rmoqda. Shuningdek, yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etilishi yuzasidan joylarda aholi o'rtasida keng ko'lamli targ'ibot tushuntirish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Yong'inlarning kelib chiqishiga sabab elektr to'qlarimdan kelib chiqib turibdi. Uyda yosh bolalarni gugurt o'ynashi sabab bo'lib turibdi ko'pinada. Shu bolalarni qo'lidan gugurt tutturmang iloji bo'lsa. Yoki bo'lmasa shu to'qdan foydalanganda hammani uyinda hozir bitovoy texnika degan maishiy texnika bir 5-6 dona topiladi. Aholi turar joylarda o'tkazilgan tushuntirish targ'ibot tadbirlari davomida yong'inlarning oldini olish, is gazidan saqlanish va yong'in sodir bo'lganda harakatlanish tartibi qoidalari, shuningdek, fuqarolarning hayoti va sog'ligi uchun zarur bo'lgan boshqa tavsiyalar berildi. Shuningdek, yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tumandagi yangidan qurilayotgan turar joy obyektlarida ham bo'lib tushuntirish ishlarini olib borishdi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, bu kabi maskanlarda profilaktik tadbirlarni kuchaytirish, mutasaddilarning hushyorligini oshirish, fuqarolarning xavfsizligi talablariga amal qilish ko'nikmalarini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Xitoyda koronavirus tarqalishini xalqaro favqulodda holat deb tan oldi. Xo'sh, bu kasallik qanday paydo bo'ldi va uni oldini olish yuzasidan xalqaro miqyosda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Bu haqda navbatdagi lavhamiz orqali batafsil tanishasiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Xitoyda koronavirus tarqalishini xalqaro favqulodda holat deb tan oldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bayonotiga ko'ra, agar dunyo mamlakatlari virusni erta aniqlash, bemorlarni izolyatsiya qilish va ularning aloqalarini kuzatish choralarini ko'rsalar, koronavirusning tarqalishini to'xtatish mumkin. Bugungi kunga qadar virus bilan bog'liq holatlar Avstraliya, Fransiya, Germaniya, Finlandiya, Nepal, Vietnam, Singapur, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Janubiy Koreya, Tailand, Yaponiya, AQSh, Kanada, Janubiy Afrika Respublikasi, Hindiston va Filippinda aniqlangani ma'lum qilingan edi. So'nggi xabarlarga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi hududida ham virus bilan kasallangan 2 nafar bemorlar aniqlangan. Epidemiya tarqalishining oldini olish uchun Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Mo'g'uliston va Malayziya Xitoy bilan chegarasini yopdi. Yana qator davlatlar Xitoy fuqarolariga nisbatan viza cheklovlarini joriy etdi. Xitoy turizmining asosiy yo'nalishlari ham noma'lum muddatga to'xtatildi. Xo'sh, O'zbekiston bunday vaziyatda qanday yo'l tutadi? O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik osoyishtaligi agentligi mamlakatda koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida barcha zarur chora-tadbirlar ko'rilayotganini ma'lum qildi. Biz ham chegaralarni yopishimiz kerakmi? O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi va Tashqi ishlar vazirligi xabariga ko'ra, mazkur koronavirusga qarshi kurash doirasida nafaqat Xitoydan keluvchilar, balki barcha yo'nalishlardan davlatimiz hududiga kirib keluvchi yo'lovchilar qat'iy nazoratga olingan va chegara punktlari teplovizorlar bilan jihozlangan. Virus tashish mumkin bo'lgan mahsulotlar jiddiy tekshiruvdan o'tkaziladi. Aynan virus tarqalgani qayd etilgan hududlardan tashrif buyuruvchilar va kasallikning har qanday belgisi kuzatilgan fuqarolar alohida nazoratga olinadi. Yuqumli kasalliklar shifoxonalarida hududga ko'ra alohida o'rinlar tayyor holatga keltirilib, zarur dori-darmonlar zaxirasi yaratilgan. Bu mavzuga keyingi dasturlarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz.
Sog'lom avloddan sog'lom millat shakllanadi dasturimizning navbatdagi lavhasida yurtimizda ertamiz egalariga ta'lim maskanlarida yaratib berilayotgan shart-sharoitlar haqida so'z yuritamiz. Bilimga chanqoq yoshlarni bolaligidan ilmlar olamiga olib kirish va ularga ta'lim tarbiya berish kelajakda qanday inson bo'lishini belgilab beradi. 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni bog'chaga qamrab olish maqsadida maktabgacha ta'lim muassasalarining faoliyati keng yo'lga qo'yilmoqda. Jumladan, Yilqila maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 3-chi sonli Gullola nodavlat oilaviy maktabgacha ta'lim muassasasi bugungi kunda o'z ish faoliyatini samarali olib bormoqda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Oilaviy uy-bog'cha ochish qulayligi, xonadon a'zosining ish bilan ta'minlanishi va boshqa imtiyozlar bilan ham har jihatdan foydalidir. Bugun nodavlat oilaviy bog'chalarda ham boshqalardan qolishmaydigan darajada zamonaviy shart-sharoitlar yaratilgan. Ushbu 3-chi sonli bolalar bog'chasida hozirda 2 nafar tarbiyachi pedagoglar 20 nafar bolalarga ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Ushbu maktabgacha ta'lim muassasasida ovqatlanish xonasi, oshxona, o'yinlar zali kabi barcha qulayliklar jajji bolajonlarning ta'lim tarbiya olishiga ulkan zamin yaratib berilgan. Hozirda yosh avlodning ma'nan va jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishlarida bu kabi ta'lim muassasalarining o'rni beqiyosdir. Eng muhimi bolaligidan bilimga o'rgatish, ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishlari kerak ekanligini uqtirish, milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash bugungi kun talabidir. Bugungi kunda kelajak avlodni vatan ravnaqi, yurt tinchligi, xalq farovonligi, komil inson, ijtimoiy hamkorlik kabi milliy g'oyalarning asosiy yo'nalishlarini shakllantirish, shu bilan birgalikda ta'lim muassasalaridagi ma'naviy ma'rifiy ishlarni yanada takomillashtirish an'anaga aylanib bormoqda. Bizning 3-chi son Gullola oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 2018 yilda tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda 20 nafar tarbiyalanuvchi tarbiyalanib kelmoqda. Biz ilk qadam va davlat talablari asosida bolalarni tarbiyalab kelmoqdamiz. Bundan ota-onalar ham mamnun. Xabaringiz bor, yanvar oyi tarix va davlat huquqi fani asoslari fan oyligi deb e'lon qilingan edi. Shu munosabat bilan tumanimizning barcha ta'lim maskanlarida tarix va huquq fanlaridan ochiq darslar tashkil etilib, yuqori saviyada o'tkazilmoqda. Kuzatib borgan bo'lsangiz, dasturlarimiz davomida ta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan ochiq darslarni yoritib bormoqdamiz. Ana shunday darslardan yana biri Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 43-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Pedagog Raymajon Quronbayeva tomonidan 4-chi sinf o'quvchilari bilan tashkil qilingan mazkur ochiq dars o'quvchi yoshlarni ona tiliga qiziqishlarini yana bir karra oshirdi desak yanglishmaymiz albatta. Dars davomida o'qituvchi tomonidan mahorat bilan tanlangan interfaol metodlar dars samaradorligini oshirishga xizmat qildi hamda o'quvchilarni darsga faol qatnashishlari uchun turtki bo'ldi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 43-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining 4-chi B sinfida ona tili fanidan sifat so'z turkumi mavzusida namunali dars tashkil qildim. Bu darsimda men savol-javob hamda aqliy hujum metodlaridan foydalandim. Dars o'tishdan maqsadim sifat so'z turkumini mukammal o'rgatish, o'quvchilarga og'zaki va yozma nutqlarini rivojlantirish hamda ona tiliga bo'lgan qiziqishlarini oshirish edi. Dars jarayonini kuzatish uchun xalq ta'lim bo'limini boshqa maktablardan ham ustoz, o'qituvchilar tashrif buyurishdi hamda dars jarayonini kuzatib bordilar. O'qituvchining bilimlar daraxti hamda crossword kabi metodlardan foydalanib, dars o'tishi darslarni qiziqarliligini ta'minlash barobarida o'quvchilarning bilimlarini mustahkamladi. Darsda eng so'nggi samarali metodlardan foydalanildi. Bu esa o'quvchilarning dars jarayoniga faol qatnashishlarini ta'minladi hamda o'quvchilar o'zlarining ona tilidan olayotgan bilimlarni sinovdan o'tkazishdi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 43-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 4-chi sinfida ona tili fandan ochiq dars o'tkazildi. Bu darsni boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi Qurbonova Raymajon o'tdi. Dars nihoyatda yaxshi, ko'rgazmali qurollardan foydalandi. Dars jarayonida tumanimizdagi umumiy o'rta ta'lim maktablarining boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari darsga qatnashdi, dars jarayonini kuzatishdi. Dars jarayonida o'quvchilarimizning bilimlari,
ko'rildi. Dars guruhlarga bo'linib, noan'anaviy, noodatiy holda o'tkazildi. Dars jarayonini o'tkazishdan maqsad farzandlarimizni yanada bilimdon bo'lishlarini, darslarga uy vazifalariga puxta tayyorgarlik ko'rishi, mustaqil ravishda o'zlari hech qanday qiynalmasdan javob berishlari, hammasini ko'rib, dars jarayonini kuzatishib, darsimizni tuman miqyosida ommalashtirishga tavsiya qildik. Dars nihoyatda yaxshi o'tkazildi. Qurbon va Ramazonga ish faoliyatida bundan ham yaxshi natijalarga erishishni tilab qolamiz. Ishlarda omad tilaymiz. Har doim yosh avlodni tarbiyalashda zafarlar tilaymiz. Fan oyligi yuzasidan tashkil qilinayotgan bu kabi tadbirlar o'quvchilarni ona tiliga qiziqishlarini orttirishga, shuningdek ona tilimizning go'zalligini yana bir bor his qilishiga xizmat qilmoqda. Bu kabi fan oyliklari yuzasidan tashkil qilinadigan tadbirlar tumanimizning barcha ta'lim maskanlarida bo'lib o'tmoqda va biz bu mavzu yuzasidan keyingi dasturlarimizda yana to'xtalamiz. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.